Voy azizlar, nima bo'lyapti? Vobshe hech narsaga tushunmayapman. Boru o'zi aslida biz Andijonga qarab turib yo'l olgandik. Gugurtimiz bilan birgalikda. Lekin nima bo'ldi yo'lda? Bizni Qo'qondagilar ushlab olishdi. Andijondan oldin Qo'qon bor, Gugurtni almashamiz deyishdi, hozir ko'ramiz. O'zi kech payt chiqdik yo'lga bir 5 soat oldin start bergandik. Allohga shukr, uje almashamiz. Hop ko'ramiz nima ekan. Qo'qonlik akamiz, qanisiz? Nima bo'lyapti aka? Nima ekan endi? Assalomu alaykum. Yaxshi kelibdilaringmi? Rahmat. Vodiyni darvozasi Qo'qondan boshlanadi. O'shancha ataylasizlar Qo'qonda to'xtatdik. Voydod, ko'rdinglarmi? Bitta telefon beramiz. Ha. Toshkentga borguncha nima bo'lsin? Xudo xolasa, nima bo'lsin? Mashinami, uymi, nimadir bo'ladi. Nimadir bo'ladi oxiri. Qanday narsa bizda Qo'qondan boshlandi. Xudo xolasa. Nima ekan endi aka, bitta ko'rsating? Telefon. Telefon. Vau, gap yo'q, gugurt telefonga almashdi lekin. Telefonga almashyapmiz mana aka. Aka mana qulluq bo'lsin. Mana sizlarga Rahmat. Gugurtni nima qilasiz? Pochin. imzo Gugurtni nima? qo'ydirib Ha. osib qo'yamiz. Gap. Xatga, mana shu Tunuku kafesigami? Kafesiga 24 soat ishlaygan Qo'qon shahrida yagona Tunuku kafesi. Kelinaveradi. Taksto biz birinchisidan oldik ekan. Endi yo'lga chiqamiz, xudo xolasa. Endi Andijon kutib ol. Andijonda ko'rishguncha do'stlar, ertaga xudo xolasa, obedda Andijonda ko'rishamiz.